Assalomu alaykum opa. Yaxshimisiz? Qolaysan. Rahmat, yaxshi. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, nima bo'ldi? Mundo xabarini beraman deding. Indamaysan ham. O'zim so'ramagunimcha aytmaysan ham. Gaplashdingmi, nima bo'ldi? Qo'ying opa. O'sha haqida gaplashmaylik. Hammasi tugadi bo'ldi. Nimaga gaplashmas ekanmiz? Nimaga? Aytdingmi o'zi? To'yim bo'lyapti. Oshda xizmat qilasiz dedingmi? Aytdim. Oshda xizmat qilasiz, to'yim bo'lyapti desam. Nima men sizga ofitsiantmidim? Choy tashib yurishim qoluvdi endi deyapti. Umuman parvo qilgani yo'q. Shuncha kuyib pishib gapirdim unga, lekin voy, sen nimani kutuvding undan? Boshidan biluvdim men o'sha pastligini bor-u. 100 000 ga meni boshimni og'ritdi o'sha bolang. O'sha uchun sen kuyib pishib yurganingni qara. Mayli opa. Qo'yaver endi. Bo'lar ish bo'ldi-da. Mayli. Aytgancha nega oyim aytgan kuyov bilan ko'rishmading? Hatto rasmini ham ko'rmading. Kerak emas bo'ldi. Ko'rmayman ham. Voy. Sizlarga ma'qul bo'lsa bo'ldi, men roziman. O'shanga tegaman. Qanaqasiga? Sen hayotingga befarqmisan? Men nimani ham bilaman? Men u narsalarga aqlim yetmas ekan. Sizlar nima sizlar bo'ldi? Sizlarga ma'qul kelgan ekan-ku. Ko'rdingiz-ku meni topganimni. Xullas. Sen u bilan ko'rishib gaplashib olishing kerak. Men hozir u bolani bu yerga chaqiraman. Gaplashib olasizlar. Bahonada men ham ko'raman, hayotda qanaqa ekan. Rasmda ko'rgan boshqacha. Opa, qo'ying, kerak emas. Nimasi kerak emas? Men uni chaqirib bo'ldim-u. Hozir ishini tagida turgandir. Alo? Keldingizmi? Queen kafesi bor-u, o'sha. Ha, kirasiz. Ha, kirganda o'ngda 3-chi xona. Bo'ldi. Hozir kelganda chehrangni ochib o'tir, xo'pmi? Zaharingni sochma. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Timur aka? Siz nima qilyapsiz endi? Keldim. Akyo shuku. Nima? Hazillashyapsizlarmi? Nimaga biz hazillashamiz? Biz buni uyushtirgan edik. Qalay? Yaxshimi? Xo'sh. Qalay bo'lar ekan? Eslaysanmi? Surat bilan nima qilganingizni? Esimda. Bir. Keling. Hozir bir daqiqa. Qanachki muzi? Mana. Qo'ylmisan? Yomon qildinglar-u meni. Choy yangilab kelgin. Xo'p bo'ladi. Buva, qachon oyim bilan adam kelishadi? Sog'inib ketdim. Xudo xolisa 3-4 kunda kelib qolishadi, qizim.
Kecha oyimdan gaplashdim. Senga-chi, menga qara. Chiroyli o'yinchoq olib kelishar ekan. Kim o'ynaysan? Xo'pmi qizim? Maktabga zo'r formalar olib kelishar ekan. Keyin maktab qurollari olib kelishar ekan. Maktabga chiqasan. Oyjon, Hindistondan telefon qilishyapti. Alo? Alo, oyjon. Assalomu alaykum. Shuhrat? Va alaykum assalom. O'g'lim yaxshimisan? Yaxshi o'tiribsizlar. Ha, rahmat, rahmat. O'zing yaxshimisan? Akang yaxshimi, akang? Nima gap? Doktorlar bilan gaplashdinglarmi? Gaplashdik. Nima deyshti? Ha, doktorlar ko'rishdi. Ha. Iloji boricha barchasiga uchrashdik, oyi. Tez-tez gapir. Topshirilgan analizlarni. Ha. Bugun javobi chiqdi, oyi. Xo'sh. Katta glavvrachlari ham ko'rdi. Xo'sh. Hammasi bitta gapni gapiryapti. Nima dedi? Hamma doktorlarni topgan gapi bizni qo'limizdan kelmaydi. Ovora bo'lib bekor olib kelibsizlar deyapti. Nima qilamiz endi, oyi? Biz hech narsa qila olmaymiz deyishyapti. Bu yerda bir emas, 3 ta doktorga ko'rsatdi. Hammasi bir xil gapni gapiryapti. Vaqt o'tib ketgan, foydasi yo'q. Bekorga qiynab olib kelibsizlar deyishyapti. Ertangi reis bilan Toshkentga qaytmoqchi edik, bilet topa olmadim. Endingi xudo xolisi qaytmoqchimiz, oyi. Qaytinglar, bolam. Mayli, xo'p, yaxshi o'tiringlar, oyi. Oyjon, nima bo'ldi? Qaytarib yuborishibdi. Endi nima bo'ladi, oyjon? Bilmadim. Bilmadim. Roziya. Baxt siz uchun nima? Baxt. Nima deb tushunasiz baxtni? Baxt so'zini hamma o'zicha talqin qiladi. Hammani o'zini taxmini bor. Men uchun baxt bu oila. Ota-ona. Ularning borligi. Men uchun baxt bu qalb xotirjamligi. Chunki qalb xotirjam bo'lmasa, hech narsa tatimaydi. Qo'sha-qo'sha mashina yo'q. Uy-joy. Mansab. Hammasi bir bo'lib, bitta xotirjamlikning o'rnini bosa olmaydi. Chunki kechqurun uyquga yotganingizda hech narsani o'ylamasdan xotirjam uxlashga hech narsa yetmaydi. Baxt yana men uchun shinamgina uy, oila, farzandlar. Farzandlarni komil inson qilib o'stirish. Va turmush o'rtog'im kelguncha shirin taom tayyorlab uni kayfiyatini ko'tarish. Mana shu baxt. Roziya. Ha? Sizning orzularingiz nimalarni orzu qilasiz? Bilmadim. Inson orzusi bu tog' cho'qqisiga o'xshagan narsa. Masalan, bir tog' cho'qqisini ko'rsangiz, o'sha tog' cho'qqisiga chiqmaguningizcha kengisi ko'rinmaydi. U tog' cho'qqisiga chiqqandan keyin boshqa cho'qqalarni orzu qila boshlaysiz. Men uchun hozir aytganlarimning o'zi yetarli. Tushunarli.
besh qo'l barobar emas ekanda. Har xil inson bor. Voy, Durdona. Qalaysan, Durdon, yaxshimisan? Sanmidi. Rahmat, yaxshi. O'zing yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'qishlar yaxshimi, o'rtoq? Yaxshi. O'zing kimayapsan? Tinchlik? Ha. Uzr. Aytgancha sizni syomkalaringiz, kinolaringiz bor-ku. Esimdan chiqib qopti. Syomkalardan ortmayotgan dursan? Ustimdan kulmagin Durdon. Qanaqa syomka? Ne kulaman? O'sha san uchun yaratilgan kino haqida gapirmayman. Agar bilsang, o'sha syomkani birinchi kunida mendan pul so'rashdi. O'zing bilasan u sharoitimni. Men qanaqa qilib ularga pul topib beraman? Akamni ham bilasan qanaqaliklarini. San haqingda yaxshi bilmasa ekanman-u, lekin aking haqida juda yaxshi bilaman. Aking o'sha pas. Ke Durdon, qo'ya qo'ygin shu gaplarni. Baribir meni akamlay-u. Durdon, ke yarashib ola qolaylik. Mana, san bilana. Rahmat. Bir marta og'zi kuygan odam, keyingi safar qatuni flap ichar ekan. Shunchalik og'zingni kuydiradigan darajada nima qilmam men senga? Esingdan chiqib qoldimi nima qilganing? O'sha kuni menga baqirib ketayotding-ku, hali ko'rasan, u qilasan deb. O'zing ham oshirib yubordingda. Hamma gapim ham noto'g'ri emas edi. Ana, hozir ham ko'zingni lo'q qilib menga gapirib olsang. Ke, unutib yarashib ola qolaylik. Hech qachon. Sen hech qachon aybingni tan olmaysan. Shuning uchun masamla, ya rashmiyman. O'sha paytda syomkani deb men bilan urushayotganingni shu miying qatti edi? Sen bilmaysan-da rejissyor meni qanday aldaganlarini. Zo'r bo'lib ketasan. Yulduz qilaman deb rosa aldabdi. O'shanda ko'zim ko'r bo'lib qopti. Rejissyoringni nima deganini? Menga umuman qizig'i yo'q. Menga sani o'sha kuni gapirgan gapingni qizig'i bor. O'sha kunga har bitta gaping esimda. Shuning uchun yarashmayman. Shuncha yillik o'rtoqligimizni buzmaylik. Keyin Durdon sendan boshqa o'rtog'im ham yo'q meni. Mayli. Hamma ham xato qiladi. Agar yana bir marta syomkani orqasidan men bilan ursang qara. Thank you.
Ye, qayoqqa ketyapsan? Kech bo'lganda. Aka, iltimos, shunda dugonamga borib kelay. Nima qilasan dugonangnikida? Shunda bitta narsa tashab kelaman. Ey, kech bo'lganda borish shart emas. Ertalab borasan, kir uyga. Aka, zarur edi, iltimos sizdan. Shunda borib kelaman. Qaysi dugonangnikiga? Shahnozikiga. Telefon qilib berchi menga. Shahnoza telefoni o'chiq. Aldayapsan-a meni? Aldab qayoqqa ketmoqchisan? Yana o'sha hamdamni oldiganmi? Aka, iltimos. Shunda borib keling. Tez kelaman, iltimos sizdan. Oxirgi marta, iltimos. Kasal u. Bir marta ko'raman, kelaman. Iltimos sizdan, boshqa ko'rishmayman u bilan. Men seni o'rtog'ingmanmi? Men seni akangman. Qanaqa hamdam? Qanaqa kasal? Yig'ishtir kasal pasalingni. O'lib ketmaydimi menga desa? Bo'ldi, u bolani unutgin. Shuncha sharmanda qilgani yetmayaptimi? Yana oldiga yugurishingni qara. Shuncha hayotni barbod qilgani yetmayaptimi senga? Yo bundan battar sharmanda bo'lmoqchimisan? Butun mahallaga sharmanda bo'ldik o'zi. Endi shaharga sharmanda bo'lishimiz qoluvdi. Iltimos, bir marta boraman, kelaman. Yo'q demang, iltimos sizdan. Menga yig'lab iltimos qilma. Yig'ishtir yig'isig'ingni. Umuman xayolingdan ham chiqar u bolani. Bor uyga kir tez. Yaxshi gapirayotganimda hozir o'zimga javob bermayman bo'lmasa. Kir tez. Menga ko'zini yoshini oqizadi. Thank you.
Qalay san Sitor? Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'z yaxshimisiz? Yaxshi. Shu yerda ishlayotgan ekansiz-da? Ha. Shu yerda ishlayapman. Halol mehnat qilib pul topyapman. O'zingiz ishlaring qalay? Adashmasam, keyingi payshanba keyingi to'yimi? Yo'q. Akamning to'ylari qoldirildi. Nimaga? Doktorlar akamdan kasal topishibdi. O'shanga to'y qoldirildi. Endi akam uylanolmas ekanlar. Xudodan qaytibdi-da. Nima deganingiz bu? O'zing uchun turibsan-ku, nima deganimni? Shuncha odamni qarg'ishiga qolgan. Opam ham oilasini buzgan. Yana qancha odamlarning oilasini buzgan. O'shaning uchun Xudodan qaytibdi deyapman. Har nima desiz ham, meni akam, meni jigarim. Ota-onamga qiyin bo'ldi. Mahallada boshlarini ko'tarib yursa olmaydi. To'g'ri. Mayli. Sen siqilma. Hali hammasi o'z joyiga tushib ketadi. O'zingiz sog'lig'ing yaxshimi? Xudoga shukr, yaxshi. Ancha yaxshi bo'lib qoldim. O'tib ketdi o'kullar. Hozir o'qishga boryapman. Hammasi yaxshi. Aytgancha, nimadir yeysanmi? Agar siz yesangiz, yeyman. Bo'ldi. Ey, bizga qarab o'ring. O'zim shu yerda ishlayman, aytgancha. Boshimga nima tushgan bo'lsa ham, hammasiga o'zim aybdorman. Shuncha qilgan gunohlarimni jabrini endi ko'ryapman. O'z nafsimga o'zim qul bo'ldim. Meni deb qancha-qancha oilalar buzilib ketdi. Meni deb singlim ruhiy kasalxonaga tushdi. Meni deb Nozima chetel sarson yurib, oxiri qo'limda jon berdi. Meni deb otam o'z sog'lig'ini yo'qotdi. Afsus. Agar vaqtida nafsimni jilovlay olganimda, hozir shu ishlar bo'lmasdi. Mag'rur burgit edim, g'amlik ko'rmagan. Shamollar qo'ynida lochindek uchdim. Shahzoda edim men, kamlik ko'rmagan. Armon deb atalmish parini quchdim. Alam sahrosida qumga cho'kaman. G'urbatdan qalbimni qutqara olmadim. Men shunday nokas badbaxt o'g'ilman. Burgutman, mag'rurmas, qanotim singan. Shamolmas, xayollar qo'ynida uchdim. Podshohman, tojidan erta ayrilgan. Orzumas, armonni qo'shqo'llab quchdim.
qissa chidagin do'sting senga hasad qilsa chidagin yolg'iz qolganingda omad tark etib bir kun dushmanlaring kulsa chidagin yolg'iz qolganingda omad tark etib charchab horib ketsang yig'lama